Ayka shirinlik desetka va go'shtlardan. Islomboy kamerani ushlab turibdi. Tak. Amdayimiz. Bu kattalarni boy yuvdim, yiy olmay qoldi. 3 ga bo'lib berib keldim. Nasib bo'lsa endi 18 ga ha, duvayda 2 nima? 17 ni hozir ko'rindi, ertaga. Bo'ladi. Elular to'filarga to'filarni to'ri yil qurg'onda. Qara, 17-chi kuni, 17-chi kuni ertalab. Aziz do'stlar, mana biz hozir Buxorodan qaytyapmiz. Kech bo'lib qoldi, mashina topshirdik. Ertaga kitobga olib boramiz, Nexia 3-ni. Bugun ham Nexia 3 topshirildi. O'sha Otash Alemdar kanalidagi to'rtta Nexia 3-dan birinchisi topshirildi. Bugun kechqurun yoki bo'lmasa ertaga albatta videoni tomosha qilasizlar. Mashina topshirilganini, Buxoroga borilganini. Bir joy ochilibdi. Mana nomi. Soat 9 da shunda. Juda dahshat. Zapravka. Dahshat zapravka.